Endi esa xuddi 2 qatdek. Yo'q, balki kasallik boshlanayotgandir. Xavotir g'imirladi ko'nglimda. Onamni norizo qildim. Opamlar ham bosh ko'tarolmay qolishgan. O'qpadarman. Qarg'ishga ishonmasdim. Bor narsa shekilli. Qurib ketsin shu tashvishlar, vahimalar. Vanna qabul qilib, sochimni fenda quritayotib, Chingiz akaga ma'noli qaradim. Nima? Dedi u Multinaning qo'ng'irog'idan so'ng kayfiyati butkul buzilib. Qurib ketsin shu tashvishlar, vahimalar. Vanna qabul qilib sochimni fenda quritayotib, Chingiz akaga ma'noli qaradim. Nima? Dedi u Multinaning qo'ng'irog'idan so'ng kayfiyati butkul buzilib. Qo'shiqlarimni tanqid qilishmasmikin Chingiz aka? Nega tanqid qilishadi? O'g'irlangan, nozlanib, likkillab qo'ygandim. Egnimdagi uzun soch tushib ketayozdi. Ahmoq, dedi u aftini bujmaytirib. Xorijnikiga o'xshadi-da. Ovozimni nozli cho'zdim. Kim nima deydi? Qancha joyi o'zgartirilgan, milliylashtirilgan, qaytadan aranjirovka qilingan. O'zbekcha kuylash o'zi bo'ladigan ishmi? Turk, hind, arablardan ochiqcha o'g'irlab, reytingni ko'tarib, yallo qilib yurganlarni ko'r. Reyting bu stavka degani 1000, 2000, 3000 dollar. Sen esa o'z ijodingga shubha qilib o'tiribsan. Bu ahvolda yeb tashlashadi seni. Shu biznesdagilardan emas, tashqaridagilardan qo'rq o'qdingmi? Aniqrog'i qo'rqma. Meniki de. O'g'irlik deb xayolingga ham keltirma. Sening xayolingga kelmasa, boshqalar hech nima qilisha olmaydi. Biz bo'lish kerak ekanda. Kimsan? Piq etib kulib yubordim. Buning kulgili joyi yo'q, dedi prodyuser jahl aralash. Ro'molcha olib yig'la. Avvalgi erimning ismi kimsan edi? Shunga kuldim Chingiz aka. Avvalgi er. Ha, yomon ta'rif emas. Istehzo qildi u. Shifoxonada bir necha tekshiruvlardan o'tishni buyurishdi. Tahlil natijalarini yo'lakda kutib o'tirgandim. Oq xalatli yosh shifokor, qo'lida bemor varaqasi, boshimda to'xtadi. Zarnigor o'zingmisan? Kim? Shunday dedim u tanidim. U sinfdoshim Shohrux edi. O'rnimdan turib, ko'z oldim qorong'ilashib chayqalib ketdim. Mazang yo'qmi? Tirsagimdan tutdi. O'tir. Biroz shu tekshirtirishga kelgandim. Qo'yvor, yaxshiman. Tibbiyot institutiga kirganidan beri Shohruxni ko'rmagan edim. Bo'yi cho'zilib, qoshi qalinlashib oppoqqina, barnogina yigit bo'libdi. Bu darajada o'zgarishini kutmagandim. Versace atarining hidi, tuflisi, soati va shimi uning didi yuksalganiga dalil edi. Ochig'ini aytsam, ichimdan zil ketdim. Shu yigit ham meni sevardi. Sovchi yuborishga ahd qilgan kun otam ruxsat ammaga rozilik so'zini aytib, taqdirimni kimsan bilan bog'lab qo'ygandi. Kelajagi porloq yigitni ko'ra bilmasa ham qiyin ekanda. O'tir, ranging oqarib ketdi. Mehribonlik ko'rsatdi u. Hech qisi yo'q. Shu yerda ishlaysanmi? Praktikami? O'zgaribsan. Hamma o'zgaribsan deydi. Bilmasam, menimcha o'shaman. Jilmaydi Shohrux. Bu yerda kimgadir uchrashdingmi? Ha, uchrashdim. Analizlarni kutyapman. O'zim yordamlashaman. Bugun darsimiz shu yerda. Yo'q, kerakmas Shohrux. Darsingga kiraver. Taqdir o'yinida yutqaza boshlaganimni angladim. U bilan men osmon bilan yer. Bir zamonlar taqdirimiz qo'shilishi mumkin edi. Endi hech qachon. U talaba, bo'ydoq, albatta o'ziga munosib qizga uylanadi. Men erga tegib chiqdim. Qizim bor. Ayni paytda ikkinchi er. O'zimdan 20 yosh katta prodyuserimning qo'lidaman. Shohrux ichmaydi, chekmaydi. Men esa uylandingmi? So'radim beixtiyor. Yo'q, Zarnigor, hali vaqt bor. Bir gap so'rasam xafa bo'lmaysanmi? So'ra. Yuragim shiq etdi. Nega bunday qilding? Menimcha uyingga qaytishing kerak. Ayang, Shohrux, kerakmas. U yonimga o'tirib, chuqur uh tortib bir nuqtaga tikilib qoldi. Yuz ko'ziga bir qarab olgach dedim. Kelgusi hafta radiolarda qo'shiqlarim beriladi. Tez orada kliplarim ham chiqadi.
Maktabda o'qib yurganimda shu kunlarni orzu qilganman. Men baxtliman, Shohrux. Lekin kasbing, ijoding haqida emas, boshqa narsa haqida gapirmoqchi edim. Seni odamlar kerakmas, Shohrux. Hozir mazam yo'q, ko'ryapsan-ku. Ular istagancha sasiyverishsin. Yaqinda to'yim bo'ladi. 2-chi marta turmush quryapman. San'atni tushungan insonga. Masalan, sen ham meni tushunmasding. Sahnani sevganim uchun o'sha paytlarda ham nuqul meni ayblar eding. Noto'g'rimi? Noto'g'ri. San'atni juda yaxshi tushunaman. Keyin menmas sen bevafolik qilding. Qo'y, shu haqda gaplashmaylik. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Nima bo'ldi? Agar atrofimdagilar yaxshi insonlar bo'lganida edi, bunday yurmasdim. Qaysarlik qildim. Endi nolimayman. Moslashdim. Birovlardan ayb qidirishga vaqtim ham, hafsalam ham yo'q. Mayli-da. Senga achinaman, Shohrux. Chunki eskicha fikrlash qurboni bo'lib mendan ayrilding. To'g'ri, endi menga uylanmaysan. Lekin bir kun kelib baribir afsus chekasan. Oldinroq harakat qilganingda edi, sovchilaringga rozilik berishardi. Bor yo'g'i bir kun kechikding. Shohrux bosh egib chuqur nafas oldi. Xiyol qizardi. Gapim qattiq ta'sir qildi degan umidda edim. Uylanish haqida so'rading, dedi u boshini burib. Hammadan sir saqlab yurgandim. Ayta qolay, men uylanyapman. Voy, talabasan-ku, zaril ekan-da. Kelin toshkentlik, san'at sohasida o'qiydi. O'qishni bitirguncha uylanmoqchi emasdim. Lekin uning onasi og'ir dardga chalingan. Qizimning to'yini ko'rib qolishim kerak deb iltijo qildi. Sahnani sevadiganlarni yomon ko'rganimda uni sevib qolmasdim. San'atdagilar faqat o'z sohamizdagi odamlargina bizni tushunadi deganida, u ham menga ko'ngil qo'ymasdi. Bo'lajak yulduz yoki prodyuser emas, shifokorman. Kim ekan o'sha jononang? So'radim kinoya omuz. Shohrux yuzimga achinib qaradi. Tanimaysan, chunki u senday taniqli emas. Gapi yuragimning astarigacha kuydirib yubordi. Sendek taniqli emas, nima demoqchi u? To'yma-to'y yurganimga, shu biznes erkaklariga orqavarotdan taniqli ekanimga shama qilyaptimi? Meni shifoxonada uchratgunga qadar faqat qishloqdagi mishmishlarnigina eshitgan, degan xayolda edim. Qishloqda qanday mishmishlar bor? Voy, artist bo'laman deb Toshkentga ketib qolganmish. Eri bilan ham shuning uchun ajrashganda. Hozir qizchasi ikkovi kvartirada yolg'iz turganmish. Sog' emas-ov bu Zarnigor. Shohruxdan shunchalik tez ko'nglim qoldiki, bir zumda ko'zimga xunuk, maqtanchoq, kalondumoq ko'rindi. Til uchida omad tilab o'rnimdan turdim. O'rtoqlari darsga chaqirishdi. O'yladimki, bu oxirgi marta oddiy inson bo'lib gaplashishim edi. Endi meni faqat televizorda, gazeta sahifalarida, konsert zali sahnasida ko'rishi mumkin. Bunday eski tanishlar bilan uchrashgandan ko'ra, yuzini ko'rmaganim 1000 marta avlo edi. Uylanayotgan emish. Bo'lsang bir oq xalat egasisan. Kelgusida ishxonangdagilar u kasallardan boshqa kim taniydi seni? Meni butun el yurt olqishlaydi. Qo'shiqlarim hitga aylanadi. Yengiltak deydiganlar soyamga salom berishadi hali. Dubayda mashina ishlab kelib gerdayib o'tirgan ayrim betayin juvonlarga salom bergan xotin xalaj mening poyimni tavof etmaydimi? Xo'sh, dedi 50 yoshlardagi tepakal shifokor burniga qo'ndirilgan ko'zoynak tepasidan mo'ralab. Nega sog'ligingizga qaramaysiz? Menimcha spirtli ichimlik ichasiz, sigareta chekasiz, shundaymi? Tanbeh eshitadigan maktab bolasi emasman. Kasalxonangizda yotishim kerakmi? Qancha vaqt? Shunaqaman deng. Qanchalik erta, qanchalik ko'p davolansangiz o'zingizga shunchalik yaxshi. Bugunoq shoshilinch ravishda yotishingiz shart emas. Hozircha kasallik sizni oyoqdan chalmaydi. Yuraverasiz. O'z vaqtida davolaning. Aroq, sigaretni ayol boshingizga kim qo'yibdi? Ertaga ona bo'lasiz demoqchi edim xolos. Qolaversa, shifoxona meniki emas. Iddao qilmang singlim. Ha, onaman.
Hademay qizim 1 yoshga to'ladi. Ichsam, cheksam. Shifokor qornimga imo qildi. Men unisini nazarda tutyapman. Nima? Homilador demoqchimisiz? Tavba, qanaqa odamlar bor-a? Bilmasmidingiz? Shifoxona hovlisidagi o'rindiqqa cho'kib peshonamni mushtladim. Urdi Xudo, yana farzandli bo'lamanmi?